Uçurup koy. Avazı cüde belent. Cüde hem azap ki oyna yaptı. Onu uçurup koy. Uçer onu. Uykuge kayt. Uxla tun uzun. Uykuge kayt. Bemalol uxlay ver. Hali tun uzun. Hali vaxt bor. Uxlay ver. Bismillah. Yatog'inga qayt. Suv juda sovuq ekan. Sen rostdan ham shu sovuq suvni yuvmoqchimisan? Auzu billahi minash shaytonir rojim. Yo'q. Nima? Sen bunday qila olmaysan. Uxlash uchun senda atigi 2 soat vaqt qoldi. Kun bo'yi uyqusirab yurasan. Nima qilasan namoz o'qib? Uxla undan ko'ra. Allohu akbar. Ertaga biz yana uchrashamiz.